Açılış marosimidan to yopilish marosimigacha faqatgina qavs ichidagi juda ham saviyasiz bloger va qishchiq tiktokerlarni taklif qilgandan ko'ra asl san'atkorlarni menimcha ardoqlagan yaxshiroq deb o'ylayman. Hozir mana bolalar kulishyapti, lekin men haqiqat dedim. Har qalay Luiza Rasulova emas. Shunga o'xshaganlar emas, har qalay. Nima uchun? Qati uchun? Voy. Qati uchun? Ya nima uchun demoqchi edim, qati uchun ketib qoldim hali. U qiz Amerikaga borib, miya sinimda ochib, boshqa miya qo'ydirib kelsa. Hozir yozishyapti. Hozir yozib bo'lsa aytaman, nima yozishgan. 1 million ta odam kammi ko'tarilmoqchimisan Luizani orqasidan deyshat. Voy, Luiza bizning orqamizda ko'tarilyapti-ku. Qanaqa? Ya o'rtoqlar Luizani orqasini gapirmanglar, Ozod orqasidanchi baqotiga ko'tarilyapti. Gapirib chiqdi-yu TikTokerlar, bloggerlar bizning orqamizdan ko'tarilyapti. U qizga hayp kerak, hech qaysi film, hech qaysi klip chaqirmayapti. Bo'ldi, u qaridi, u erga deysin. Olsa agar er. Uh. Men hozir shu kitaligim sababini aytib beraman deyin. Foydasi tegayotgan ekan, kimligadir demay. Qarang. Siz orqangizdan do'stlar. Mana bizani xonandamiz Kaniza gapirib chiqdilar-ku. Bor ekan-ku. Mana Kaniza aytdilar. San dedi, dajda dedi, shu blogerchalik emassan dedi. Ular dedi, o'zini dedi, qanaqadir hurmati bor dedi, o'zini anaqasi eplayotdi, qiyotdi dedi. G'iq degan dedi, so'yaman dedi. Ma opaga poddirishka qilaman Kanizaga. O'rtoqlar Kanizda ishini o'zgartirdi, qassoblik otgan edi. Yo'q, ma opaga poddirishka qilaman. Xo'p, o'zlarga yozishim kerak. G'iq degin dedi, so'yaman dedi. Isboti bilan bor dedi. Luizani gapi tegan, demak sizga tegan. Boshqa qiz, boshqa bola yo'q edi o'tdi. Lekin Luiz yana bitta gap gapirdi o'tdi. O qiz mani qiyshiq dedi, aqlsiz dedi, hamma man emas, bilmayman kimmi dedi, lekin men ham blogerman. Menga ham tegib ketdi-da u gap. Keling shu qiz haqida gaplashib. Bo'ldi, gapir bo'ldi, o'zi shunday qomat. A gorki vkus, я люби меня, убил тебя, берби.